Men zudlik bilan 3-7 nomer bo'yicha murojaat qilmoqchi edim. Boshqa shaharda propiskasi bo'lgan odamga berilmasa ekan, auksionda o'ynagan taqdirda ham o'sha nomer. Shu sababdan meni propiskam Toshkent shahrida, men Samarqand nomerini ola olmasa ekanman. Shuning uchun hamma piar qilib o'ziga ochko ishlamasin deb, shu nima bo'lganini bilish kerak. Men bu narsadan umuman xabarim yo'q edi. Endi mana Toshkent shahridan o'ylayman auksionda va mana yangi qo'yilgan, mana yangi navbatdagi 01 bilan qo'yilgan 3-7 ni xudo xolasa ertadan boshlab o'ynashga biz qaror qildik va u nomer qaytadan topshirildi va bugundan boshlab yana aksionda qo'yildi. Agar kim xolasa o'sha 30 raqami bilan 3-7 ni 3 tizani olishi mumkin, faqat Samarqandda propiskasi bo'lsa shu joyda ehtiyot bo'linglar. Qo'shni O'zbekistonni oling. Karimov davrida kuchli diktatura edi. Uni butun dunyo bilardi. Qo'shni davlatlar va biz ham bilganmiz. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev kelgach, diktaturani olib tashlab dunyoga eshigini ochdi. Bardiq dunyo yuzini eshigini ochdi. Eshigini ochgandan keyin hozir qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Agar diktaturani o'rnataman desa, Islom Karimovning diktaturasini davom ettirib kelsa bo'lar edi. Ammo davom ettirmadi-ku. Bu har bir odamning o'ziga bog'liq. Har bir odamning o'zining bog'liq. Bo'lmasa o'shonlar, bo'lmasa Islom Karimov bilan ishlashib kelgan, birga boshqargan. U kishi vafot etgandan keyin hokimiyat qolgach, barcha diktaturani yo'q qilib, dunyoga eshigini ochdi. Nimaning barim diktaturani joydi dog'ana butun dunyo yuzimidan eshigini ochib, bayaqi Qo'shni davlatlar va uzoqdagi mamlakatlar bilan birga ishlab, hozir investitsiya kirib, misli ko'rilmagan darajada iqtisodiy o'sish bo'lyapti. Xalqning turmushi ham farovonlashyapti. Shuning uchun ham hammasi odamning o'ziga bog'liq deb aytaman. Agar mening ham diktatura o'rnatgim kelsa, o'zimning qo'limda-da. Bu qonunlar qanday yozilishi, bosh qomusning qanday yozilishiga bog'liq emas. O'rnataman desang, o'rnataverasan. Bo'lmaydi-da. Независитdan dancha А орнотом десең орнотаверасиз. Аммо биз бундай қилмоқчи эмасмиз. Сабаби ҳеч ким бенуқсон эмас. Бизнинг ҳам замонимиз ўтади. 5 йил, 10 йилдан кейин ўтадими, бизнинг ҳам вақтимиз тугайди. Бошқа замон келади. Инсон ҳаёти давомида замон яшаш тарзи ўзгариб туради. Шунинг учун ҳам бундай нарсалардан узоқдамиз. Биз эртанги кунимизни ўйлашимиз керак. Зеленский Россияга қарши янги санкцияларни мақуллади. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashining Rossiyaning yuridik va jismoniy shaxslariga qarshi yakka tartibdagi sanksiyalar kiritish qarorini kuchga kiritdi. Davlat rahbari saytida e'lon qilingan farmonga ko'ra, qarorning bajarilishi ustidan nazorat qilish uchun idora rahbari Aleksey Danilov mas'ul qilingan. Sanksiya ro'yxatining o'zi havola qilinmagan, hujjatda ta'kidlanishicha qarorlardan biri sir tutilgan. Zelenskiy Ukraina vazirlar mahkamasiga, xavfsizlik xizmatiga va Milliy bankka ushbu qarorda ko'zda tutilgan sanksiyalar amalga oshirilishini va ularning samaradorligi ustidan nazoratni ta'minlashni topshirgan. Ukraina tashqi ishlar vazirligi sanksiyalar kiritilgani haqida Yevroittifoq va AQShni xabardor qilishi hamda ularning oldiga xuddi shunday cheklov choralarini qo'llash masalasini qo'yishi kerak bo'ladi. O'tgan yil dekabrida Rossiya bankining shobasi Yuzhniy proyekt Qrimda Massandra vinochilik va o'simchilik birlashmasi aksiyalarining 100% ga egalik qilgach, Ukraina vaqtinchalik bosib olingan hududlarni reintegratsiya qilish vazirligi Rossiyaga nisbatan yangi sanksiyalar tayyorlanayotganini ma'lum qilgan edi. Kiyevda Massandra Ukraina madaniy merosining bir qismi deb ataldi. 27 yanvar kuni esa Oliy Rada deputati Aleksey Gancharenko mamlakatlar vazirlar mahkamasi aviatsiya sohasida ishlaydigan 13 ta Rossiya kompaniyasiga qarshi sanksiyalarni ma'qullaganini bildirdi. Bunga esa Kiyev tomonidan bosib olingan hudud deb hisoblanuvchi Qrimga reyslar amalga oshirilgani sabab bo'lgan. Ma'lumot uchun Qrim 2014 yilda yarim Orol aholisi o'rtasida o'tkazilgan referendum yakunlariga muvofiq Rossiya tarkibiga kirgan. Ukraina va G'arb davlatlari bu hodisani bosib olish deb hisoblaydi. Moskva esa jarayon xalqaro huquq doirasida o'tkazilganini ta'kidlab, yarim orolning tarixiy tegishlilik masalasini yopgan. Prezident, hokim, prokuror, ichki ishlar bo'limi va davlat soliq inspeksiyasi boshliqlarini ishdan bo'shatdi.
Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev kecha bo'lib o'tgan selektorda Buxoro viloyati Qo'qon shahar 4 sektor rahbarlarini ishdan bo'shatishni tayinladi. Bunga ularning yoshlar bilan tizimli ish tashkil qilmagani sabab bo'ldi. Shuningdek, ular oxirgi 1 yillik ish haqlarini davlat byudjetiga qaytaradi. Politsiya Ronaldoning qoida buzarligi bo'yicha surishtiruv boshladi. Juventus hujumchisi Krishtianu Ronaldo va uning qallig'i Jorge Rodriguez Piemont va Valle d'Aosta mintaqalar chegarasini bosib o'tib, tog' chang'isi kurortiga bordi. Bu orqali ular karantin qoidalarini buzishdi. Tarqatilgan xabarlarga ko'ra, Valle d'Aosta politsiyasi bo'lib o'tgan ish bo'yicha surishtiruv ishlarini boshlaganini tasdiqladi. Hozirda qizil hududlardagi insonlar sababsiz u joydan bu joyga borishlari taqiqlangan. Qoidabuzarlar jarimaga tortilishi kutilmoqda. Andijonlik Oybek Umarov ham benzin narxining qimmatlashuvi natijasida yangi avtomashina yaratgan. 2014-yil edi, hikoya qiladi u. Yangi uchastkaga ko'chib chiqqanimiz sababli mashinamiz yaxshigina dastyorimizga aylangandi. U orqali bozordan qurilish mahsulotlari ichishga suv tashib kelardik. Shaharga qatnash uchun yo'nalishdagi taksilarni kutib o'tirmas edik. Kutilmaganda benzin narxi oshib ketdi. Bu bizning harakatlarimizga jiddiy ta'sir ko'rsatdi. Benzinni u orqali mablag'imizni tejaymiz deb ko'p ishlarimiz qolib ketdi. Shunda benzinni o'rnini egallaydigan boshqa avtomobil yaratsa bo'lmasmikin deb o'ylab qolganman. Xayolimga kelgan fikrlarni jamlab, o'zim yangi transport vositasini ixtiro qilishga kirishdim. Maqsadim elektromobil yaratish edi. Birinchidan, bu benzinga qaramlikni yengardi. Ikkinchidan, xarajati arzon bo'lardi. Muhimi uni tiklab olishdi. Oybek astoydil harakat qildi, biroq bu oson kechmadi. Boisi, elektromobil yaratish uchun respublikamizda ehtiyot qismlari mavjud emas. Bu borada tushuncha beradigan ustoz ham yo'q. Umuman olganda, elektromobil mamlakatimiz uchun yangilik. Avvaliga avtomobil tuzilmasini astoydil o'rgandi, har bir ehtiyot qismining vazifasi bilan tanishdi. Shu tariqa temir trubalardan ilk avtomobilning shakli hosil bo'ldi. Endi unga ehtiyot qismlarini joylab chiqish kerak. Bu kabi jarayonlar bir tomoni tayyor mahsulotni amalda sinab ko'rish bir tomon bo'ldi. Oybek o'z ixtirosini oyoqqa turg'izib olgach, uni sinay boshladi. Mashina avvaliga soatiga 10-15 km tezlikda harakatlana boshladi. Ana endi uning tezligini oshirish bo'yicha bosh qotirish kerak. Bu aksariyat ehtiyot qismlarining joylashuvidagi o'zgarishlarni talab qildi. Shu tariqa sinov davri 1 yil davom etdi. Qarabsizki, soatiga 50 km tezlikda harakatlanadigan elektromobil yaratildi. Andijon mashina sozlik institutining 2-chi bosqich talabasi bo'lmish yosh ixtirochining bu kabi loyihalari hamisha qo'llab-quvvatlanib kelinmoqda. Jumladan, u 2019-yilda Mart o'g'lon davlat mukofotining sohibi bo'lgan. 2020-yilda Respublika Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan tashkil etilgan texnologik rivojlanish marafonida qatnashib 23 million so'm miqdoridagi mablag' bilan taqdirlandi. Tolibon vakillari Moskvaga keldi. Rossiyada taqiqlangan Tolibon harakati vakillari muzokaralar uchun Moskvaga keldi, deb xabar bermoqda Rossiyaning ommaviy axborot vositalari. 28 yanvar kuni Rossiya prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili, Rossiya tashqi ishlar vazirligi Osiyo bo'yicha 2-chi departamenti direktori Zamir Qobulov ular bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda Rossiya tomoni qonli fuqarolar urushining tugashiga va Afg'onistonda samarali umummilliy davlat rahbariyatini shakllantirishga olib keladigan mazmunli va konstruktiv muzokaralar boshlanishi xususida to'xtaldi. Tolibon delegatsiyasi Afg'onistonda tinchlik o'rnatishda Moskvaning yordamini qo'llab-quvvatlashi ta'kidlanib, Afg'on xalqiga tinch, mustaqil va iqtisodiy jihatdan o'zini o'zi ta'minlaydigan davlat qurishda yordam berishda Rossiyaning roli va salohiyatini yuqori baholashdi. 1 fevraldan nimalar o'zgaradi? Byudjet muassasalari va tashkilotlari xodimlarining ish haqqi hamda stipendiyalar miqdori 1.1 barobarga oshirildi. Quyidagilarning yangi miqdorlari belgilanadi. Bazaviy hisoblash miqdori oyiga 245 ming so'm. Mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 747 ming 300 so'm. 14 yoshgacha bolalari bo'lgan oilalarga nafaqa bir nafar bola bilan 144 ming 100 so'm. Farzand tug'ilganligini qayd etish soddalashtiriladi. Barcha viloyatlar markazlarida farzand tug'ilganligini qayd etish bilan bog'liq kompleks davlat xizmatlarini ko'rsatish boshlanadi. Elektron tibbiy ma'lumotnomani shakllantirishdan boshlab bir martalik nafaqa pulini to'lashga qadar 2 nafar bola bilan 238 ming 700 so'm, 3 nafar bola bilan 334 ming 400 so'm. Quyidagi tovarlar uchun yangi soliq stavkalari amal qila boshlaydi. Tamaki mahsulotlarining ayrim turlari, alkogolli mahsulotlar, neft mahsulotlarining ayrim turlari.